Hammaga salom o'rtoqlar. Bugungi video roligimiz do'stlar, telefon pamyatidan narsalar o'chirmasdan turib, telefon xotirasini tozalashni o'rganamiz o'rtoqlar. Video yoqsa like bosib qo'yinglar, kommentariyalaringizni ayamanglar. Qarama bo'lsa ketdik. Bu qilayotgan ishimiz iPhone, Redmi, Samsung hamma telefonlarda qilsa bo'ladi. Buni o'chirib qo'ysang, telefondagi narsalar o'chmaydi, telefon pamyati bo'shaydi. Mana misol uchun mening telefonim hop. Mana 64lik mana telefonum 36 joyi band turibdi. Mana shu narsani hozir shu narsani o'chirmasdan turib bo'shatamiz, xudo xolasa. Sizlarda ham o'xshaydi. Mana o'rtoqlar 64lik bo'lsa menda telefonum 3699 GB joyi band turibdi. Shu narsalarni o'chirmasdan turib hozir bo'shatamiz o'rtoqlar. Qani bo'lmasa ketdik. Telefon nasrogasiga kirib olamiz o'rtoqlar. Ilovalar degan joyga kiramiz. Bu yerda kesh tozalash degan narsa bor. Shu narsani keshlarni tozalab chiqamiz o'rtoqlar. Telefonda narsa o'chmaydi. Pamyat bo'shaydi. Mana YouTube. Menda YouTube'da mana 1 GB 72 MB joy band turibdi. Shu narsani hozir kesh tozalaymiz o'rtoqlar. Kiramiz. Xotira degan joyga kiramiz o'rtoqlar. Keshni tozalash. Shunga bosamiz. Mana bo'shadi o'rtoqlar. Ma'lumotlarni tozalash deganiga ham bosamiz o'rtoqlar. Mana bo'shadi. Orqaga qaytamiz. Mana 197 MB bo'lib qoldi YouTube'imiz o'rtoqlar. Mana shu narsalar musor yig'ilib turganda telefon line pamyatini to'ldirib bo'shadi. Endi yana qidiramiz o'rtoqlar. Bu yerda katta-katta megabaytli nimalar bo'shataveramiz. Hozir bo'ladigan qilib mana Samsung internet degan rejimimizda ham mana 1 GB 1 MB yig'ilib qopti. Shuni ham bo'shatamiz o'rtoqlar. Kiramiz. Xotira degan joyga kiramiz. Keshni tozalash. Ma'lumotlarni tozalash. Mana o'rtoqlar bo'shadi. Orqaga qaytamiz. Mana 392 MB. Shunaqa qilib bo'shasalang bo'laveradi o'rtoqlar. Hech narsa o'chmaydi. Prosta musorlar yig'ilib qolgan musorlar bo'shaydi o'rtoqlar. Endi qaytamiz MyFile'ga. O'sha yerdan bir ko'ramiz o'rtoqlar. Mana MyFile'ga kiramiz o'rtoqlar. Mana hech qancha bo'shamayapti. Hozir 35, 36 edi, 35 bo'lib qopti. Buni ko'proq qilsalang o'rtoqlar ko'proq bo'shaveradi. Bu bor narsa realni. Xullas hozircha shular o'rtoqlar. Shu narsa video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yamiz. Kommentariyalaringizni ayamaysizlar ko'proq odamlar ko'rishligi uchun. Nima muammo bo'lsa telefon lineda men so'rashlaringiz mumkin. Men video qilib qo'yaman xudo xolasa.